Assalomu alaykum. Ey Alloh, senga shukur, ishdan qaytyapmiz. Uyga kelib qoldim. Qishga ham yetib oldik. Yaxshigina yomg'ir boshladi, u ham to'xtadi yana. Ay, sumkam og'ir. Charchamayapsizlarmi? Lekin man charchadim. Yurishga ham holim yo'q. Tirikchilik deb, bola chaqa deb u yoqqa yugurar ekanmiz, bu yoqqa yugurar ekanmiz. Umr o'tib ketar ekan. Qarabsanki, bir kun 70ga, 80ga borib qolganimizni bilmay qolamiz. Ey Alloh, senga shukur, alhamdulillah. Shunaqa.